Kaysa lavazımı buyruğu böledi mi? Kaysa lavazımı şu yokadı mı? Yok muydu mı? Şu insanı kamatmayla. Qora dori bilan shug'ullanayotganlarni kelib ketib o'tirdi, hammasidan olyapman-da. Qora dori bilan shug'ullanayotganlarni bir yil berib. Nimaga katta-katta odamga xato qilib qo'yibdi-da? Bitta radiyamdan qutulib ketyapti. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga video yozuvini zapret qilishdi? Audio yozuv mayli deyshtidi. Balkim sudyalar oldindan bilgandir, prokuror balkim charchab uxlab qolishi mumkin. Balkim. Hurmatli Shavkat Miromonovich, bu mening shaxsiy fikrim. Sud mustaqilligi olib berdingiz, mustaqil. Mayli, men e'tirozim yo'q, lekin mustaqil qaror o'qish kerak. Sudda qatnashishga huquqimiz bo'lib turib, kirsak bizga jinoyat chiqib qo'ydi. Lekin ichki ishlar xodimlari zo'r. Biz jurnalistlar o'zini ishini qilishga qo'rqish kerakmi bundan buyog'iga? Xalqqa himoya qilish. Men lisda o'zim qo'rqib qoldim bundan. Nimaga to'polon qiladi? Adolat bo'lmagan uchun to'polon qiladi. Go'g'ul qog'oz. Disk tayyor, undan ko'rib turib tushunadigan disk bor ularning qo'lida. Sudlarga bor mustaqillik barchasi berildi. Lekin biz sudlar mustaqillikdan nima yo'lida foydalanayotganini mana bugun ko'rdik. Sog'lig'im yaxshi, lekin hukmdan norozi.